Ubaydulla Zo'ra Akbarovna, pediatrman. 45 yildan beri ishlayman, hozir pensiyadaman. Xo'sh, 65 yoshdaman hozir. Man bir tabiiy mahsulotni izlab izlab topdim. Shu mahsulotni 18 fevral 26-yildan beri ichib kelmoqdaman. O'zimda shunaqa yaxshi natijalarni bildim. Doktor bo'lganim uchun buni darrov o'zimda sezdim. O'zimni сахарный diabetim bor, 20 yillik сахарный diabetman. Har doim ham juda yomon holatda, asabiy holatda, нервный bo'lib yurardim. Hozir asablarim joyida, сахар im tushgan, настроение m juda ko'tarilgan, oyoq og'riqlarim qolgan, ozgina yurganimda bor, lekin nisbatan qolgan. Kechqurun uxlashim shunaqa tinch bo'ldi, shunaqa tinch, yaxshi uxlab turaman. Buni mana bu Spart Luksni kechqurunga ichganim sababli mana shundan natijani yaxshi topdim. Bularni ham ichib bordim muntazam ravishda, ertalab yarim qoshiqdan ichaman. Keyin to'yga boraman deb oynaga qarasam, qoshim o'sib qolganini ko'rdim. Qoshim hamma vaqt to'kilib yurardi, qoshim yo'q edi, hammasi to'kilib, hozir juda yaxshi. Sochimni ham tarasam, taraganimda soch to'kilishim ham почти yo'q. Qoshimga lekin xursand bo'ldim. Mana qalamdan chiqdim. Rahmat tabiiy mahsulotlarimizga.